Assalomu alaykum hammaga. Bugungi bu videomiz polga qilinadigan laminat haqida bo'ladi. Videolarimizni endi ko'rayotganlar bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'linglar. Uy ichini laminat qilishdan oldin polini stjashka yoki monolitda tekis qilib tekislanadi. Pol qanchalik tekis qilib qilinsa, ustiga qilinadigan laminatlar shunchalik tekis va chiroyli bo'ladi. Tekislanib, laminat bosishga tayyor bo'lgandan keyin bir qator padloshka solinadi. Bu padloshkalar pastdan chiqqan sovuqni qaytarib turadi. Bu padloshkalarda bir rolonu hozirgi kunda 100 ming so'mdan 130 ming so'mgacha bozorlarda sotiladi. Hozirgi kunda laminatlarda har xil bo'ladi, bularning narxlari ham har xil bo'ladi. Laminatlarda 1 kvadrati hozirgi kunda 50 ming so'mdan 80 ming so'mgacha bozorlarda sotilyapti. Hamma o'zini didiga qarab tanlab olishi mumkin, rangida, sifatida ko'plab farqlari bo'ladi. Polga padloshkalar solingandan keyin ustalar laminatlarni bosishadi. Hozirgi kunda ustalar laminatni 1 kvadratini 15 ming so'mdan 25 ming so'mgacha qilishadi. Laminatlarni bosib bo'lishgandan keyin maxsus plastmassa plintuslarni qatirib chiqishadi.